Bu kelishuv sahroq yoshi ostida o'z mevasini bera boshladi. Dubayda Isroil pijamasi reklamasi suratga olinmoqda. Bu shu vaqtgacha Isroil bilan rasmiy aloqalarni boykot qilgan Birlashgan Arab Amirligida imkonsiz edi. Bu tarixiy lahzalar va men Isroil brendi uchun suratga tushayotgan ilk Isroil modeli ekanligimdan juda xursandman. Tez orada Isroil pasporti bilan kela olishimizga umid qilaman. Bu juda ajoyib. Ammo bu isroilliklarning xavotirlanishida boshqa sababi bor. Netanyaxuga qarshi namoyishchilar bir haftadan beri uning Quddusdagi uyiga kelib iste'fosini so'rashmoqda. Bosh vaziringiz haqida nima deya olasiz? Kim u? Uning kimligini bilmaymiz. Chunki mamlakatni hech kim boshqarmayapti. Ular boshqa narsalar bilan bandga o'xshayapti. Dubay bilan tinchlikka erishganimiz yaxshi. Biz arablar bilan totuvlikda yashashni istaymiz. Ammo biz o'zimizning arablar orasida ham tinchlik istaymiz. Isroil iqtisodiy va sog'liq tizimida chuqur inqirozda. Ikkinchi karantindan esa qochib bo'lmaydi. Bosh vazir mana bu manzara uyda qolayotganidan xursand bo'lishi mumkin. Ixtilof va bo'linish bu yerda uning boshqaruviga nisbatan g'azab bor. Biroq Vashingtonda u muammo emas, balki tinchlik o'rnatuvchi shaxs sifatida qabul qilinadi. Bu katta o'zgarish Isroil uchun diplomatik muvaffaqiyat bo'lsa, Amirlik va Bahrayn uchun Isroil bilan savdo va xavfsizlik aloqalarini o'rnatishga fursatdir. Janob Netanyaxu buni tarixiy voqelik dedi. Uni o'tgan asrda Amerika vositachiligida Isroilning arab qo'shinlari bilan erishgan tinchlik kelishuvlariga tenglashtirdi. Fors Kurfazi davlatlarining Isroil bilan kelishuvga erishgani falastinliklar uchun xiyonat bilan teng. Ular bu kelishuv ishg'olni tugatish va davlatchilik qurish orzusidagi arablarning yillab davom etgan birdamligini buzadi deb o'ylaydi. Amirlik va Bahrayinliklar tez orada Husayn kabi Al-Aqsoda namoz o'qidimi? Amirliklar musulmon xalq. Dunyodagi barcha musulmonning Al-Aqsoga kelib namoz o'qishga haqqi bor. Ularning hukumatlari mas'uliyatdan qochib, Al-Aqsoni ozod etish maqsadidan bosh tortishdi. Prezident Tramp Vashingtonda kelishuvni imzolash marosimini o'zining mintaqadagi siyosiy yutug'i o'laroq olqishlaydi. Janob Netanyaxu qog'ozga qalamni yuritarkan, Isroildagi muammolar ham merosida o'z aksini topadi.